Ali degan profildan sufizm tasavvuf haqida tushuncha bersangiz iltimos debdilar. Avvalo bu haqida tasavvuf haqida tasavvur degan kitob bor va ruhiy tarbiya degan 3 tomlik kitob bor. Keyin bu o'zbek tilida, ya'ni shu kitoblarni o'qishni tavsiya qilaman. U joyda tasavvufning ilmiy istilohlari batafsil bayon qilingan. Shariatda tasavvuf bormi? Sufiylik shariat ma'qul ko'rgan yo'nalishmi, fanmi degan savollarga ulamolarimiz aksari jumhuri tasavvufni shariatda bor deydi. Sufiylik islomning alohida fani, ruhiy tarbiyaning alohida jabhasi 3dan 1 ekanligini tan olishadi. Bunga Jibril hadisini misol keltirishadi. Jabroil alayhi salatu vassalom sahobalarning oldiga kelib, payg'ambar alayhi salatu vassalomga bir qancha savollarni berganlar. Shu savollardan eng ona savollar, eng muhim bo'lgan savollardan 3tasi biri islom haqida, ikkinchisi iymon haqida, uchinchisi ihson haqida bo'lgan. Islomni nimaligini aytganlari, ya'ni islom 5ta rukundan iboratligini aytganlari, iymonni 7ta, o'sha rivoyatda 6ta farzini aytganlari natijasida shariat ilmlari shakllangan, aqida ilmlari shakllangan. Nabiy sallallohu alayhi vasallam davrlarida aqida degan alohida fan bo'lmagan. Alohida ajrab chiqqan, uni taftish qilib o'rganib, rukunlarini yozib, sharhlaydigan hech kim bo'lmagan. Aqidani hamma bir xil o'rganib, islom sifatida amal qilib yuravergan. Islom haqida tahoratda 4ta farz bor, g'uslda 3ta farz bor, namozda 12ta farz bor degan gap bo'lmagan. Sahobalar davrida hech kim bu gapni gapirmagan. Lekin islom nima degan savolning oqibatida shu fan bilan o'rganib, shariat, shar'iy hukmlar, fiqhiy kitoblar tasnif qilingan. Bu o'sha asosda shakllangan. Ihson nima degan savolni taftishi, buni ilmiy ma'nodagi muolajasi, mujodalasi oqibatida tasavvuf shakllangan. Ruhiy tarbiya shakllangan. Namozda 12ta farz bor, tahoratda 4ta farz bor deb bu ishlarni qilgan odam namoz o'qiyotgan paytida qalbi qandoq turish kerak? Fikri qayerda bo'lish kerak? Kimni huzurida turganligini qanday tasavvur qilish kerak? Bularni fanini tasavvuf o'rgatadi. Ruhiy tarbiya o'rgatadi. Buni inkor qilayotganlar shariatning ruhoniyatini, ruhiy bosqichini tamomiyli yo'qqa chiqarishga urinayotganlar. Ularning bu gaplariga aldanmaslik kerak. Tasavvuf haqida alohida fan sifatida arabiy kitoblar ham bor. Haqoiqut tasavvuf degan kitob bor. Ahmad Zarqoni sharh, ya'ni Atoulloh Sakandariyning hikma atoiyasiga sharhlari bor. Bularni tarjima qilganmiz, inshaalloh chiqib qolsa kerak. Yana Qushayriyni alohida tasavvuf to'g'risida qoidalari bor. Bularni o'qisangiz, islom tasavvufsiz tasavvur qilib bo'lmaydigan din ekanligini tushunasiz. Endi ba'zi odamlarning sufiy nomi bilan tasavvufga o'zini nisbat berishligi bilan ba'zi shar'iy shariatda zid bo'lgan ishlarni qilishligi tasavvufga tosh otishlikka sabab bo'lmaslik kerak. Islomning muxoliflari islomga amal qilmayotgan bir musulmonni ko'rsatib, shu islom shunaqami desa, nima deb javob beramiz? Islom haq, musulmonda xato bo'lishi mumkin deymiz-u. Islomni himoya qilamizmi? Ha, xuddi shuning singari tasavvuf ham haq yo'l. Faqat kimdir u mutasavvuf bo'lib, tasavvufga o'zini nisbat berib xato ish qilayotgan bo'lsa, tasavvuf aybdor bo'lmaydi bunda. Mujtahid imomlarimizning gaplari bor. Imom Ahmadning gaplari bo'lsa kerak, u kishi aytganlarki, kim faqih bo'lsa-yu, mutasavvuf, sufiy bo'lmasa, u fosiq bo'ladi deganlar. Kim sufiy bo'lsa-yu, faqih bo'lmasa, u zindiq bo'ladi deganlar. Bular bir-biridan ajratib bo'lmaydigan narsa. Haqiqiy taqvodor odam, haqiqiy ilmga to'g'ri yo'ldan yuradigan odam ham fiqhni o'rganishi,
ham tasavvufda bo'lish kerak. Ruhoniy taraf bo'lish kerak. Kunlik vazifangiz bo'lish kerak. Kuniga Qur'ondan ma'lum bir qiroatni qilishga vazifa, ma'lum bir zikrlarni sanog'ini yetkazishlikka vazifangiz bo'lish kerak. Tahajjudingiz bo'lish kerak, nafil namozlaringiz bo'lish kerak. Bular sizni ruhiy holatingizni ya'ni muvozanatga solib turadigan ilmiy maydonda sizga kuch-quvvat, ruhiy kuch-quvvat bo'lib turadigan narsalar. Buni inkor qilishlik oqibatida juda ko'p narsalarga zarar yetkazib qo'yishimiz mumkin. Menda YouTube o'chib qoldi telefonim. YouTube'da savol-javoblarni ko'rishga telefon berib turasizmi?